trigonometriya eng sodda trigonometriya teng ishlashimizda birinchi eng avvalo biz formula haqida tanishimiz kerak. Ya'ni mana shu trigonometriya tenglanma darsimiz davomida qanaqa formula ishlatamiz, qaysi holatda ishlatamiz, nima uchun ishlatamiz, shu haqida kelib savollarga javob berib o'tsak. Demak, trigonometriya tenglamalarda eng asosiy ishlatiladigan formulalar ketma-ketligi. Keling, birinchi sinus uchun tanishamiz. Demak, sinus x umumiy holatda sinus x'imiz, ya'ni ushbu formulalar to'plami ishlatiladi sinus x uchun. Mana e'tibor qiling. Umumiysi mana bu. Demak, bu umumiy, hammasi uchun universal. Demak, mana bunday qilib, mana qizilga olib qo'ysak, mana bu universal formulalar to'plami. Mana bu hamma formulani shunga qo'yib ishlaymiz. Yod topib qo'yish unchalik qiyin emas. Mana bunisi, ya'ni x teng deb boshlangani bu formula hisoblanadi. Mana bular esa xususiy holat. Ya'ni mana bular xususiylik holati. Kelinglar, mana shunga darhol bitta misol ko'ramiz. Keyin mavzumizni yana davom ettiramiz, ya'ni sinusga doir misol. Demak, sinusga doir misoldan mana axborotnoma kitobi hammada bo'lsa kerak. O'sha kitobdan birinchi misolimizni qaraymiz. Demak, birinchi misol sinusga bog'langani uchun mana shuni olyapmiz. Tenglama neching? 2 ta sinus x teng minus 1. Mayli, ishlaymiz. Demak, bizga beryapti 2 ta sinus x teng minus 1 degan tenglamani ildizini topishimiz kerak. Bunda sinus oldi, hech narsa turmasi kerak. Shunchaki sinus x yoki sinus kx yoki sinus 6x o'zi tursa bo'ladi. Lekin oldidagi ifodalarni yo'q qilib olishimiz kerak. 2 ko'paytirilgan tenglikni 10 qismiga bo'lingan bo'lib ketadi. Natijada sinus x teng minus 1 taqsim 2. Endi shu joyda to'xtaymiz. Umumiy formulamiz sinus x teng a bo'lgan vaqti modulda a imiz birdan kichkina. Modulda degani mana bu chiqqan javob birdan kichkina bo'lishi kerak. Modul ya'ni buni modul birdan kichkina, albatta kichkina. Demak, bizni formulamizga tushar ekan. Agar savol tug'iladi, mana shu sinus x teng 2 bo'lib qolsa-chi yoki sinus x teng yoki minus 3 taqsim 2 bo'lib qolsa-chi, nima bularni qo'yib bo'lmaydimi degan. Bularni qo'yib bo'lmaydi. Nima uchun? Sinusni qiymati hech qachon 2 bo'lmaydi. O'shaning uchun bu xato. Sinus x ning qiymati hech qachon minus 1,5 bo'la olmaydi. O'shaning uchun xato. Nega? Chunki sinusda eng katta qiymati 1, eng kichik qiymati esa minus 1. Sinus x ning oralig'i minus 1 bir oralig'da joylashgan. O'shaning uchun 2 bilan minus 1 ham qanoatlantirmaydi. Endi minus 1 taqsim 2 bu qanoatlantirar ekan. Xo'p, mayli, qanoatlantiram dedik. Endi bizda sinus x teng a degan tenglamada x teng, ya'ni tenglamani ildizi minus 1 da nx darajasi ko'paytirilgan pi taqsim. Pi taqsim demak, chunki hali pi ni qilmadik. Arc sinus a plus pn. Pn bu yerda davr. Ya'ni o'sha demak, mana misol uchun buni birlik aylanadi tasavvur qiling. Birlik aylanadi pn davr degani bir marta aylanib chiqadi mana shuni. Pn mana yarim marta. Mana shu yerdan shu yergacha pn hisoblanadi. Umumiy hammasi oladigan bo'lsangiz bu 2pn. 2pn kosinusda ishlatiladi. Bunga doir hali to'xtalamiz. Demak, mana shu umumiy formula ekan. Mana shu yerga a ni o'rni nima keladi? Minus 1 taqsim 2. O'rniga qo'yib qo'ysangiz bo'ldi. Mana qarang. Sin x teng x teng, ya'ni minus 1 ning nx darajasi ko'paytirilgan arc sinus minus 1 taqsim 2 plus pn. Mana shunday ko'rinishdagi tenglik hosil bo'ldi. Demak, bunda x ni topadigan bo'lsak, x teng ekan minus 1 ning nx darajasi. Endi shu joyda bitta narsa bor. Agar sizda mana bu qiymatimiz, mana bu qiymatimiz, ya'ni keling ko'rsataylik.
Mana bu qiymatimiz minus bo'ladigan bo'lsa, buni darajaga 1 qilib yozsangiz bo'ladi. Minus 1 ning n plus 1-inchisi ko'paytirilgan arksinus 1 taqsim 2 plus da pn. E'tibor qiling. O'shanda mana bu minus yo'q bo'lib ketdi. Mana bu o'sha minus darajaga qo'shildi. Xo'sh, bu qanday paydo bo'ldi? Keling, mana shu savolga ham javob berib o'tib ketay. Mavzudan ozgina chetlashgan holatda. Demak, minus 1 ning nechta darajasi? Ko'paytirilgan. Arc sinusdan minus chiqardi. Minus 1 bu. Arc sinus. Shunda plus 1 taqsim 2 bo'ladi. Plus pn. Mana bu ikkita, ya'ni bu minus 1 ning birinchi darajasi degani, bu minus 1 ning n nechta darajasi degani. Mana shu ikkita daraja qo'shilib, minus 1 ning n plus 1-inchisi bo'ladi. Bundan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, umumiy qilib, agar siz sinus x qandaydir manfiy son bo'lsa, mana buni yozib o'tirmasdan, siz mana bu ifodani yozib o'tirmasdan birdaniga x teng deb minus 1 dan n plus 1-inchisi arcsinus 1 taqsim 2, ya'ni minus 1 taqsim 2 emas, plus 1 taqsim 2 plus pn deb yozsangiz bo'ladi. Demak, x teng minus 1 ning n plus 1-inchisi ko'paytirilgan arcsinus 1 taqsim 2 bu qachon? Pi taqsim 6 da. Plus pn. Mana bu yechim hisoblanadi. Mana shu o'sha tenglamamizda javobi. Mana. Demak, variantlarni qaraymiz. Minus 1 da n plus 1-inchisi pi taqsim 6 plus pn. Minus 1 da n da. Mana shu yerda yana bitta narsa aytib ketay. N bilan k ikkalasi bitta narsa. Tushunarli. Xohlasangiz k qo'ysangiz bo'ladi, xohlasangiz n qo'ysangiz bo'ladi. Ba'zi bir misollarimizda n, ba'zi bir misollarimizda k. Farqi yo'q uni. O'shaning uchun variantda k ko'p, bunaqa variant yo'q-ku degan shubha uyg'onmasin. Demak, minus 1 da pn mana. E'tibor qilsangiz, E varianti emas, bizga yaqin kelyapti. Ya'ni minus 1 ning mana minus 1 ning k plus 1-inchisi, ya'ni n plus 1-inchisi pi taqsim 6 plus pk. K bu yerda butun son. Har doim k butun son bo'lishi kerak. Manfiy bo'ladimi, musbat bo'ladimi, butun son bo'lishi kerak ekan. Demak, tushungan, tushunmaganliklaringizda. Demak, hozir bitta misol berib sinab ko'ramiz. Dars videosi ko'rinmayotganlarga qaytadan bir kirib chiqing, chunki internet ozgina qotib qolsa ham xuddi shunday vaziyat bo'ladi. Qaytadan bitta kirib chiqsangiz. Demak, qolganlarga demak, xuddi shunaqa bitta misol beraman. Xuddi shunaqa, sal boshqacharoqni endi. Xo'sh, ildizligini beray, keling. Hamma ishlar guruhga tashlaydi. Qani sinus o'zi formulasini tushundikmi? Mana shu formula bo'yicha ish olamizmi? Tekshirib ko'rishim kerakmi? 9-chi misol. Mana. Hammaga 2 daqiqa vaqt, xuddi shunaqa tipdagi misol. Faqat 1 taqsim 2 ning o'rniga boshqa son qo'yasiz. Bizda misolimizda 1 taqsim 2 emas. Hamma voyagi muhokama degan guruhimizga tashlasin. Kimga ko'rinmayotgan bo'lsa yoki ko'rinayotgan bo'lsa guruhga bitta yozib qo'ying.
Xo'sh, demak tekshirib chiqamiz. Mana ko'pchilik tashlashibdi. Onlayn bo'lganlarimizdan xo'p tushunmagan uchun yana qaytaraman. Bizda guruhimiz bor. Ya'ni ikkinchi guruh muhokama deb ochilgan. O'shanga hozirgi bergan misollarimni iloji boricha ishlab tashlasangiz yaxshi bo'lardi. İnternette yaxshilar. Demak, tekshirib ko'radigan bo'lsak. Xo'p, qaysi variant ekan? Keling, shartini kichraytirib olaman. Biz aytdik, sinus x ni oldida hech qanaqa ifoda turmasi kerak. Demak, sinus x teng ikkini bu yoqqa bo'lishga o'tkazamiz, minus h taqsim 2. Endi x teng deb yozaman, birdaniga formulaga qo'yib, minus 1 ning n plus 1 ning darajasi, ya'ni darajaga 1 qo'shiladi. Nega? Chunki mana minus bo'lgan uchun. Va o'sha minusni men plus qilib ketaman. Arc sinusda h taqsim 2 plus pn. Endi savol tug'iladi, har doim arc sinusmi deb. Yo'q, cosinus arc cosinus bo'ladi, tangens arc tangens, katangens arc katangens bo'ladi o'sha qismi. Ularga ham xo'p bitta-bitta to'xtalamiz. Demak, mana shunday qoldi. Demak, x teng minus 1 ning n plus 1 ning ko'paytirilgan. Qachon h taqsim 2 teng desam, pi taqsim 3 deysiz. Plus pn. Demak, nimiz bu yerda butun son. K bilan n farqi yo'q degandik. Mana haqiqatdan ko'pchilik to'g'ri ishladi. D variant ekan. Ya'ni 9-chi misolimizga. Endi boya aytdim, xususiy holat dedim. Xo'p, o'zi xususiy holat nima? O'zi xususiy holat nima uchun kerak? Qachon qo'llaniladi? Degan savollar tug'iladi. Demak, xususiy holatimizda misol uchun xususiy holat hamma yodlash majburiy hammaga. Keltirib chiqarishidan ko'ra yodlash osonroq nisbatan. Demak, xususiy holatda bizga mana shunday ko'rinishda tenglanib beradi, ya'ni sizga aytadi, sinus nimaningchidir teng 0 deydi. Tenglanma iching deb qo'y, oddiy. Bizda sinus x teng 0. Buni xususiy holati bor, ya'ni x teng pn. Ya'ni buning javobi pn. Endi savol tug'iladi. Bu yerda x emas, nima kelyapti? 3 x minus pi taqsim 2. O'shani siz, ya'ni 3x minus pi taqsim 2 ni mana shu ifodani tenglaysiz sinusni 0 ligidagi xususiyga. Ya'ni sinus qachon 0 bo'ladi desam mana pi endi. Bo'ldi. Mana shunga tenglasangiz bo'ldi, javob chiqadi sizda. Demak, davom etsak. Mana qarang, mana buni x deb tasavvur qilasiz hammasini. X deb tasavvur qilasiz. Sinus x teng 0 deysiz. Mana shu ifoda x o'rniga qo'yibman. Mana 3x minus pi taqsim 2 teng. Qachon 0 bo'ladi? Pi endi. Demak, o'sha pi endi qo'yibman. Demak, 3x teng pi taqsim 2 plus pn. Demak, x topish uchun har tasi 3 ga bo'lamiz. Demak, pi taqsim 6 bo'ladi har tasi 3 ga bo'lsa. Bunda esa pi taqsim 3n. Ya'ni nimiz? Butun son. Mana qarang, boya k berganda endi n beryapti. Tushunarli, n bilan k ning farqi yo'q. Mana B variant ekan. Xo'sh, xususiy holatdan sizga ham bitta misol beraman. Xo'sh, demak, osonroq tipdagi misol. Mana 4-chi misolni beraman. Ya'ni 4-chi misol. Endi savol tug'ilishi mumkin yangi kirganlardan, xususiy holatni o'zi qayerdan olamiz, qayerdan topyapsiz degan. Kitobni boshida mana bizga bergan mana bu birinchisi umumiy tenglama. Ya'ni umumiy tenglamani javobi. Ikkinchisi agar biror ifoda sinus 0 ga teng, minus 1 ga teng, 1 ga teng bo'lgan vaqtda mana shu qiymatlarni qo'yasiz. X teng deb yechim degan-ku, yechimdan keyin mana. Mana shu qiymatlarni qo'yib hisoblaysiz. Hozir xuddi shunday usulda menga 4-chi misolda ishlab berasizlar. Birinchi tenglamasini ishlab berasizlar, keyin shartini tushuntiraman. Hamma ishlab guruhga tashlasin.
Demek tekşirip kuramız. Birinci tenginaman işleşiydi. Şartını kere açın turu veremem dedim. Demek bizde bir yaptı. Kuyudaki sonlardan kayısı bir tenginamanı ildizi emez. Birinci uz tenginaman topu olay. Ki ondan ki ildizi ildizmezliği muhakeme kılamız. Px taksim 2'ni tengin adam. Sin 6 kaç an birge tengin buladı? Yani xüsusi qavlatdan aytayapman. Yechimini x teng p taqsim 2 plus pn. Hop, o'rniga qo'yaman. P taqsim 2 plus pn. Bo'ldi. Va p ga qisqartirib yuboraman. Hammasini qisqartirsangiz bo'ladi. Shunda x taqsim 2 teng bo'ladi. 1 taqsim 2 plus n va 2 ni ko'paytirib yuboramiz, ya'ni x topishimiz kerak. X teng xuddi tenglamaga o'xshaydi bu yoqda. 1 plus 2 n. Bizda n nima dedik? Nimiz butun son. Demak, bizda qaysi ildiz bo'la olmaydi? Xo'p, x 5 bo'lishi mumkin. Nega? Chunki n o'rniga 2 qo'ysak 5 bo'ladi buni. 2 kada 2 4, 4 ga 1 qo'ysak 5. B javob 1996. 1996. Demak, tekshirib ko'ramiz. 1 qo'shilgan 2n teng deyapmiz. Tenglamani ildizi 1996 ekan. O'shanga. Nima uchun desa, chunki n ni butun yoki butunmasligi tenglamaga bog'liq. Demak, 2n teng 1995, n teng 1995 taqsim 2. Mana. Bizda nimiz nima bo'lsin dedik? Butun son bo'lsin dedik. Lekin b javobda butun son bo'lmay qolyapti. Ya'ni n ni buna qiymati yo'q. Butun qiymati yo'q, to'g'ri qo'ysak. Mana buni 1996 qilib beradigan n ning butun qiymati yo'q. Demak, qaysi ildiz bo'la olmas ekan? B variant bo'la olmas ekan. C variant bo'la oladi, D variant bo'la oladi, E variant bo'la oladi, A variant bo'la oladi. Nega? Qachonki n o'rniga 2 qo'ysangiz, A variant kechadi. Qachonki n o'rniga 0 qo'ysangiz, 0 qo'yishingiz ham mumkin, 0 ham butun son. 1 kelib chiqadi. Qachonki n o'rniga 4 qo'ygan vaqtingiz 9 kelib chiqadi. Qachonki n o'rniga adashmasam 32 da 32 qo'ygan bo'lsangiz, sizda x 65 chiqadi. Faqatgina 1996 chiqmaydi. Nimaga? Chunki endi bunaqa butun qiymati mavjud emas. Kasr qiymati mavjud, lekin butun qiymat yo'q. Shuning uchun to'g'ri javobimiz B variant edi. Xo'sh, demak, mana bu joyda ozgina xatolik ketdi menda. Mana bu 2n edi. Mana shu yerda tashlabman. Mana 2n, 2n. Shunda mana 4n bo'ladi mana. Xo'sh, demak, mana bo'ldi. To'g'rilab qo'ydik. 4n. Va mana shu variantlarni yana qaytadan tekshirib chiqaman men. O'zi umumiy tushunarli, umumiy qanday ishlangani. Misol uchun mana shu joyda davr tashlab ketib qoldim. Demak, mana n o'rniga 1 qo'ysak 5 kelib chiqishi mumkin. N o'rniga 4n bo'lsa 0 qo'ysak s javob kelib chiqishi mumkin. N o'rniga 2 qo'ysak 9 kelib chiqishi mumkin. N o'rniga 16 qo'ysak 15 kelib chiqishi mumkin. Lekin N o'rniga biror bir butun son qo'ysak baribir ba javob ekan. U holda ham, bu holda ham 1996 bo'la olmas ekan. Ya'ni tenglamani ildizi 1996 emas. Nega? Boyagi yana qoida. N da bunday butun qiymati mavjud emas. Demak, ko'pchilik to'g'ri ishlashdi. Ko'pchilik S variant debdi. Tushunarli, xususiy holat qachon qo'llanilishi? 0, minus 1 hamda plus 1 bo'lganda siz mana shu xususiy holatdagi yechimlarni qo'llaysiz. Kelishdiki? 1, minus 1, plus 1 bo'lganda. Xo'sh, endi kosinusga doir. Kosinusda ham o'zini formulasi bor.
kosinusda o'zini xususiy holati mavjud. Ya'ni endi kosinus haqida gaplashamiz. Demak, kosinusimiz mana umumiy formulasi plus minus r kosinus a plus 2pn ya'ni x teng. Demak, xususiy holatlari mana bular. Ya'ni 6 7 8 bu xususiy holat. Ya'ni bunda ham 0 minus 1 1 kelsa mana shu yechimlarni qo'yamiz. Mana buni qo'ymaysiz, mana umumiy yechim qo'ymaysiz. Ya'ni umumiy yechim degani mana nazar tutib, buni qo'ymaysiz. Xususiy holatlarda agar kosinus biror qiymat 0 ga, minus 1 ga, 1 ga teng bo'lsa, mana shuni o'ziga qo'yib ketaverasiz. Mana bu esa umumiy. Xususiy holatdan tashqaridagi ildizlar topish uchun. Mana bular umumiy. Keling shunga doir ham ba'zi misollarda birgalikda ishlasak. Birinchi oddiy holatni ko'ramiz, keyin xususiy holatni gaplashamiz. Demak, bunga doir qaysi mana shu misol olaylik. Demak, mana 8-chi misolimiz. Shunga misol bo'ladi. Keyin 8-chi misoldan keyin ahvolnoma, ya'ni boshidan boshlab birgalikda ishlab chiqamiz. 8. Tenglamani 0 va 2 pi oralig'idagi tegishli yechimlarni toping. Birinchi tenglama yechishdan oldin biz o'sha yechimlarni topa olishimiz kerak, ya'ni x nimaga teng o'shani. Demak, bizga o'zi tayyor cosinus x berib qo'ygan. Demak, x teng plus minus arc kosinus minus ildizi 2 taqsim 2 plus davri arc ya'ni kosinus 2 pi. Mana buni yozdim. Faqat men a ni o'rniga mana shu a ni qiymatini qo'ydim. Ya'ni minus ildizi 2 taqsim 2 plus 2 pi. Boshqa hech narsa o'zgartirganman. Mana shu yechim. Faqat buni solishtirishimiz kerak. X teng plus minus 3 pi taqsim 4 plus 2 pn. Endi savol tug'ilishi mumkin. 3 pi taqsim 4 qayerdan keldi? Arc cosinus minus ildizi 2 taqsim 2 ni hisoblaganda pi minusda pi taqsim 4 deb hisoblardik, esingizda bo'lsa. Keyin u maxrij berdim, o'shanda 3 pi taqsim 4 kelib chiqdi. Bo'ldi, o'sha yerdan keldi. Bu yechimi. Bu javob emas, yechimi, ya'ni x mana shuga teng. Lekin bizda shart boshqa narsa deb. Ya'ni shartimiz aytayaptiki, mana shu tenglamani 0 va 2 poga tegishli yechimlarni toping. Buni nima qilamiz? Bunda siz mulohaza qilasiz. Birinchi o'rinda bu ikkita yechim degani mana bu. Ya'ni bir marta x1 teng 3pi taqsim 4 plus 2pn x2 teng minus 3pi taqsim 4 plus 2pn. Mana bu yechim. Ikkita ildiz. Demak, oraliq nima uchun beriladi? Oralig'imiz, ya'ni bizga berilgan 0,2pi. Mana shu oraliqdagi yechimlar to'plamini toping deyapti. Demak, n o'rniga son qo'yasiz, ya'ni n mana yerda nima edi? Butun son edi. Tengslik qilsangiz, murakkabroq ko'rinadi ozgina. N o'rniga butun son qo'yasiz. Masalan, n teng 0 deng. Agar n 0 ga teng bo'lsa, x1 nechiga teng bo'ladi? 3 pi taqsim 4 ga. Nega? Chunki n ni o'rniga 0 qo'ysangiz, bu umumiy 0 bo'lib ketadi. Shunda 3 pi taqsim 4 o'zi qoladi. N teng 1 qo'ysak, necha bo'lar ekan x2? 3 pi taqsim 4 plus 2 pi. Bu mana bu 0 2 pi oralig'idan oshib ketdi. To'g'rimi? Chunki mana bu 3 pi taqsim 4 plus 2 pi 0 2 pi oralig'iga kirmaydi. O'shaning uchun buni sekingina mana ustidan o'chirib qo'yamiz. Demak, n 1 da obo'lmay ekan. N 2 ni olsangiz ham, N 3 ni olsangiz ham baribir 0 2 pi oralig'idan katta bo'ladi. O'shaning uchun bularni ola olmaymiz. Demak, bu oraliqda bitta 3 pi taqsim 4 bor ekan. Mana bu uchun. X2 uchun N o'rniga 0 qo'ysak, X2 shunda minus 3 pi taqsim 4 bo'ladi. N o'rniga butun son qo'yasiz. Xolisingiz 0, minus 1. Har doim 0 dan boshlagingiz ma'qul. 0 ni qo'ydik, minus 3 pi taqsim 4 bo'ldi. Mana shu oraliqqa tegishlimi? Yo'q. Bu oraliqda yo'qdi. Bunaqa kiradiz. Manfiy emas oralig'imiz, musbat. Endi n'imizni o'rniga 1 qo'yamiz. Kichkinadan boshlab kelamiz. Demak, x2 teng. Mana n ni o'rniga 1 qo'yapsiz, e'tibor qarating. Demak, minus 3 pi taqsim 4
plus 2p. Demek bunu hesaplasak x 2 teng bo'ladi. U mahrajı bersek 4 kere 2 8 5p taksim 4. Mana. Bu x 2 maşarağa tegishli mi? Albatta tegishli. Çünkü bu pi'den katta, lekin 2pi'den kichkina gradus hisoblanadi. Demek bitta ildizimiz 3pi taksim 4, ikkinchi ildizimiz esa 5pi taksim 4 ekan. Mana. 3pi taksim 4, 5pi taksim 4 degan variant topamiz. Mana bu variantda turibdi ekan. Mana shu oralig'iga qo'yib tekshirish hisoblanadi kosinus. Keling, endi bir boshidan boshlasak. Misollarda ya'ni A tipda bir boshdan ko'rib chiqsak. İşleganlarimizni tashlab ketamiz. Hozir mana shu oralig'idan 2-3 ta misol ishlab qo'ydik. O'shalarni tashlab ketamiz. Demak, A tipda birinchi misoli mana bu edi. Buni ishladik. Mana shu edi. Demak, A tipda ikkinchi misoli mana bu edi. Demak, doskaga qarasangiz mana. Buni ham ishladik boya doskada tushuntirib o'tib ketdim. Xususiy holatlik bo'yicha. Endi 3-chi misol, ya'ni kosinuslik. Keling, 3-chi misol. Demak, 3-chi misolda ishlaydigan bo'lsak, bizda 0 mi? Agar mana shu yer 0, 1 yoki -1 bo'lsa, xususiy holatga qo'yasiz. Kosinus olda hech narsa turmash kerak uning uchun. Agar misol uchun 2ta kosinus x teng 1 bo'lsa, buni birdan xususiy holatga qo'yib ketmang. Birinchi o'rinda 2 ni bo'lishib o'tkazing. Undan keyin oddiy holat bo'lib qoladi. Hozir bizda kosinus olda hech narsa yo'qmi? Yo'q. 0 mi? 0. Xususiy holatga qo'ysak bo'ladi. Ketdik. 2x - pi taqsim 2 bo'lib turadi, teng. Qachon 0 bo'ladi? Qachonki pi taqsim 2 plus pn bo'lgan vaqt 0 bo'ladi bu. Xususiy holatini yechimi bu. Mana shu tenglama ishlasangiz bo'ldi, ya'ni x topsangiz bo'ldi sizda so'ralayotgan savol. Demak 2x teng minus pi taqsim 2 bu yerga plus pi taqsim 2 bo'lsa shunda pi bo'ladi. Pi plus pn. Hammasi 2 bo'lsak x teng pi taqsim 2 plus pi taqsim 2n. Ya'ni bu ikkalasi bir xil narsa degan. Pi taqsim 2 bilan pi taqsim 2n bitta narsa. Qaytaraman. Pi taqsim 2 bilan pi taqsim 2n ikkalasi bitta narsa. O'shaning uchun mana bu olinmaydi sizda. Mana bir xil ifoda kelsa shunaqa olinmaydi va x teng pi taqsim 2n. Ya'ni mana A variant. Bo'ldi. Tushunarli? Pi taqsim 2 plus pi taqsim 2. Bu ikkalasi bir xil narsa, bir xil tushuncha. Yoki ikkinchi usuli mana uni keltirishga qo'yib. Keltirishga qo'ysangiz nima foyda bo'ladi? Keltirishga qo'ysangiz cosinus 2x - pi taqsim 2 da sizda sinus 2x ga o'zgaradi, to'g'rimi? Teng 0 mana. O'zgartirsak, qaytaraman. Keltirish formulasidan sinus 2x ga o'zgaradi plusda. Sinus 2x teng 0. Demak 2x teng qachon sinus 0 bo'ladi? Pn da x teng pi taqsim 2n. Mana bu ikkinchi usul. Ya'ni keltirish formulasidan mana bu 2x - pi taqsim 2 gradus keltirib olasiz. Shundan mana x ikkalasi ham mana bir xil chiqadi. Tushunarli, xohlasangiz keltirishdan qo'ying, xohlasangiz birdaniga xususiy holatda ishlab ketsangiz bo'lar ekan. Savol bo'lsa marhamat guruhda yozib qoldiring. Demak, to'r. Demak, 4-chi misolda ishladik. Yodingizda bo'lsa 1996 chiqdi, ya'ni 1996 ildiz bo'la olmaydi. Demak, 5-chi misol. Beshinchi misol yuqoridagi misolimizga o'xshash, ya'ni kosinus oldi hech narsa turmash kerak, mana qarang. 2 ni bo'lishib qilib o'tkazib yuboramiz. Kosinus x teng minus ildiz osh taqsim 2.
Xo'sh, demak, bundan x teng bo'ladi. Plus minus arc kosinus minus al dosh taqsim 2. Plus 2 pi n. Demak x teng plus minus 3 pi taqsim. 3 pi taqsim demeli, birden yozib ketmeli mana. Arc kosinus minus bo'ladigan bo'lsa, buni aytib o'tgandim, pi minusda deb boshlanadi, ya'ni pi taqsim 6. Plus 2 pi n. Demek x teng ekan mana plus minus boyagi formula o'ziga, ya'ni a o'rniga mana qiymat qo'yib qo'yibman, bo'ldi. Keyin shuni solishtiryapman. 5 pi taqsim 6 plus 2 pi n. Mana. Demek mana shu yechim bo'lar ekan. Mana 2 pi n bilan 2 pi k farqi yo'q. Mana 5-chi misolimizga xuddi shunday qilib C varianti ekan. Xo'sh, 6-chi misolimiz. Demak, o'xshash, yuqorida ishladik. Yuqorida adashmasam minus ildizi taqsim 2 sini ishladik. Hozir plus ildizi taqsim 2 edi. Hamma 7-chi misolga tayyorlansin, ya'ni 7-chi misolda ishlaveradi. Hamma ishlar guruhga tashlaydi. Ya'ni quyidagi sonlardan qaysi biri tenglamali tuzilmasi. Demak, vaqt ketdi. Hamma ishlar guruhga tashlasin, iloji boricha. Xo'sh, demak, tekshirib ko'ramiz. Yaxshi, ancha kishi yuboribdi. Demak, qaradik, kosinus solda hech narsa yo'q, 1 ga teng. Demak, xususiy holatga qo'yamiz. Px taqsim o 2 teng 2 pn. Ya'ni qachon 1 bo'ladi desak, 2 pn edi. Pi ni qisqartiramiz. Shunda x teng bo'ladi 4n. Ya'ni bu nima degan? Nimiz butun son bo'lishi kerak va ximiz, ya'ni tenglamani ildizi 4 ga qarali bo'lishi kerak. Qaysi biri 4 ga qarali bo'lsa o'sha yechim, qaysi biri 4 ga qarali bo'lmasa u yechim emas. Demak, A varianti yechim, D varianti yechim, C varianti yechim, A varianti yechim, B varianti esa yechim emas. Chunki n o'rniga hech qanaqangi butun son qo'ysangiz, javob 3 chiqmaydi. Ya'ni 4 ni butun songa ko'paysa 3 chiqmaydi. O'shaning uchun B variant ildizi emas ekan. Demak, yaxshi. Salkam hamma to'g'ri ishladi. Demak. Sakkizinchi misolni boy ishlagandik. Shuning uchun buni tashlab ketamiz.
Xo'sh, bu misollarda ham o'zingiz keyinchalik darsimiz tugagandan so'ng mustaqil ishlab ko'ring. Xo'sh, 9-chi misolni ham ishlagandik. Ya'ni ishlamagan bo'lsak ham mana shunga doir, shunga o'xshash misol ishlagandik. Keling 10-chi misolni ko'ramiz. Nima uchun? Chunki bunda 2x bor ekan. O'shaning uchun. E'tibor qiling, 10-chi misol sinus 2x teng minus 1 ga. Birinchi nima qilishimiz kerak? Minus 2 plus 2 ni tenglikda 10 qismiga bo'lish o'tkazish kerak. Sinus 2x teng bo'ladi minus 1 taqsim 2 ga. Endi 2x deb boshlaymiz. Qachon? Mana bu qachon minus 1 taqsim 2 ga teng? Qachonki minus 1 ning n plus 1-chisi ko'paytirilgan. Qachon 1 taqsim 2 ga teng? Pi taqsim 6 da plus pn. Mana birdan yozib ketdim. R kosinus, R sinus 1 taqsim 2 demasdan birdaniga qo'yib ketdim o'rniga. Nimaga daraja plus 1 bo'ldi? Chunki agar siz mana bu manfiy bo'lsa, har doim plus 1 yozib qo'ysangiz bo'ladi. Va mana bu 2 nima bo'ladi bu 2 desa, bu 2 ko'paytirish bo'lib turibdi. X topish uchun mana bu 2 ni har bittasiga bo'lasiz. Mana x teng minus 1 ning n plus 1-chisi pi taqsim 12, ya'ni pi taqsim 6 2 bo'lsa, pi taqsim 12 bo'ladi. Pi plus pi taqsim 2 n. Mana tayyor sizda. Demak, shunaqa variant izlaymiz. Demak, A variant. O'z A varianti berilgan ekan mana. Tayyor. Ya'ni daraja 1 qo'shilyapti. Pi taqsim 12 mana plus pi taqsim 2 n. N butun son. Mana shunday ishlanar ekan. Xo'sh, endi savol tug'iladi. Agar bizda darajalar berib qolsa, mabodo deydi. Daraja berib qolsa, uni qanday ishlaymiz deydi. Misol uchun mana bunday. Buni ishlashda ikki xil usul bor. Birinchisi. To'g'ri bo'lishga o'tkazasiz. Sinus kvadrat 2x teng 3 taqsim 4. Sinus 2x teng bo'ladi. Plus minus ildizost 3 taqsim 4. Ya'ni kvadrat bu yoqqa o'tdi. Sinus 2x teng plus minus ildizost taqsim 2. Lekin bu usulni sizlarga tavsiya qilmayman. Nima uchun? Chunki bu usulda adashasiz. Ko'pincha bu usulda ishlaydi abituriyentlar, ko'pchilik o'qituvchilar. Bu usulda ishlaganimizda birinchi o'rinda agar sizda maxrajli ifoda keladigan bo'lsa, maxrajli ifodani aniqlanish sohasi bilan chalkashib ketasiz. O'shaning uchun buni tavsiya qilmayman. Endi nimani tavsiya qilasiz degan savol tug'ilishi mumkin. Ikkinchi usulda, ya'ni darajani pasaytirishdi. Daraja pasaytirish formulasi, ya'ni sin kvadrat x teng 1 minusda kosinus 2x taqsim 2, ya'ni darajani pasaytirish formulasidan o'tgandik. Demak, o'sha ikkinchi usulga qo'yaman. Qaysinikini pasaytiramiz? Mana bunikini. 4 turadi o'zi, 4 ko'paytirilgan. 1 minusda kosinus 2x va sen 4x bo'ladi. Nega? Chunki 2x o'rnida, ya'ni x o'rnida 2x kelyapti. Taqsim 2 teng 3 ga degan tenglik hosil bo'ladi. Mana darajani pasaytirib oldim. Tushunarli? Darajani pasaytirib oldim. Endi tayyorsizda o'zi 70% ishladingiz. 4 bilan 2 ni qisqartirasiz. 2 qoladi. Har birtasiga 2 ko'paytirasiz. 2 minus 2 kosinus 4x teng 3 ga. Demak, 2 kosinus 4x teng, ya'ni bu yoqqa o'tdi, bu yoqqa o'tsa minus 1 ga. Kosinus 4x teng minus 1 taqsim 2 ga. Mana. Mana shunday qoldi. Shu yergacha kimda savol bor? Guruhda bir yozib yuborsin. Shu yergacha kimda savol bo'lsa.
Cosinus 4x qayerdan keldi deb savol tug'ilibdi ha. Demek cosinus 4x ni bir qaytadan tushuntirib o'tsam. Buni e'tibor qiling. Sinus kvadrat x teng bu 1 minus ta cosinus x taqsim 2 ga. Cosinus x emas, sur cosinus 2x taqsim 2 ga. Mana. Bu formula, darajani pasaytirish formulasi. Bizde endi sinus kvadrat x vermeyeyim de sinus kvadrat 2x karayım mı? X mas endi 2x. Teng. 1 minus de cosinus. Şunda bana 2 bunge yem kupaytırılışı gerekti. 2x yem. Cosinus 4x taksim 2. Bana şu oradan geldi cosinus 4x. Yana kimde kanakı zavallı var? Bu çuna alev oldu. Kayardan ki yani? Demek yaxshi. Tushunarli bo'ldi qayerdan kelgani va mana shu yerda kelib to'xtadik. Mana. Va bu yuqoridagi o'xshagan oddiy tengni o'q qoldi. Demek 4x teng plus minus qarshida pi minus da pi taqsim 3 plus 2pi n. Ya'ni arc cosinus minus bo'lgani uchun pi ayriladi, cosinus 1 taqsim 2 qiymatda, ya'ni pi taqsim 3. Demek 4x teng plus minus 2 pi taqsim 3 plus 2 pi n. Va x topish uchun mana bu to'rga qaratasim bo'lamiz. Demak to'rga bo'ladigan x teng plus minus endi yechim chiqyapti. Pi taqsim 6 plus da pi taqsim 2 n. Mana bu tenglamani ildizi bo'ladi, ya'ni plus minus pi taqsim 6 plus pi taqsim 2 n. Mana ko'rib turganingizdek, sa variant. Mana. Tushunarli. Darajani pasaytirsangiz shunaqa oson kelib chiqadi. Agar kvadratga bitta plus bitta minus ochadigan bo'lsangiz, unda o'zingizni ishingizni ko'paytiradigan bo'lasiz. Ikkita tenglama ishlaysiz unda. Bunda esa bitta tenglama kosinusga bog'langan tenglama ishlab qo'ysangiz bo'ldi. Shundan kelib chiqar ekan. Kimda savol bor mana shu misol bo'yicha? Yana qaytaraman. Demek savollar yo'q bo'lsa, keyingi misolga o'tamiz. Kosinusda har doim plus minus birgalikda yoziladi. Ha. Kosinusda har doim plus minus birgalikda yoziladi. Xuddi sinusda minus 1 da n-inchisi deb yoziladiki har doim. Kosinusda ham xuddi shunaqa. Plus minus har doim yoziladi. Ya'ni umumiy formulasi shunaqa yozilgan. Cosinus x teng qandaydir a ifoda bo'lsa, o'sha x ifodani topish uchun x teng plus minus deb boshlangan arc cosinus a plus 2pn. Demak, 12 bizda tangensli. Endi bu yoqni bitta tushuntirib ketaveraman. Tangensli bo'lsa, tenglamaning kichik mustaqilligini toping deyapti. Xo'p, birinchi o'rinda buna tangensini tashlab yuboramiz. Yoki mana bu ikkita burchak bir-biriga teng bo'lishi kerak deb qaraymiz. Pi x kvadrat teng bo'lishi kerak. Pi x kvadrat plus 2 pi x ga. Qaytaraman. Pi x kvadrat teng bo'lishi kerak 2 pi x ga. Endi pi x kvadrat bilan pi x kvadrat qisqarsa 2 pi x teng 0 bo'lib qoladi, to'g'rimi? Ya'ni x 0 bo'lib qoladi.
Bu bitta yil hisoblanadi. Buni davrini qo'yganimiz yo'q hali. Ya'ni 2px davri qo'yilishi kerak edi. Qaytaraman, 2px ning davri qo'yilishi kerak edi. Mana shunaqa tenglama qolsa, 2px ning davrini qo'yasiz. Mana bo'lmasa x teng 0 bo'lib, bitta yechim qabul qilib qolaverasiz. Mana 2pi bu yoqqa bo'lishib o'tsa, 0 ni 2pi ga bo'lsangiz 0. O'sha vaqtda bular ikkalasi qisqarib ketdi, e'tibor qiling. Mana. Mana ikkalasi qisqarib ketdi. 2px teng 0 bo'lib qoldi. Demak, o'shanday holatlarda tangensi davrini qo'yasiz. Tangens davri px. Mana shunday. Demak, px px emas, pn deyildi. Pn. Shu pn teng 0, ya'ni davrga x qo'yilmaydi, n qo'yiladi. Va mana shu yerdan biz tenglamani ildizini topamiz. Demak, ketdik. Xo'sh, hammasini pi ga qisqartirib yuborsak, 2x plus n teng 0 bo'ladi. X teng minus n taqsim 2. Mana. Minus n taqsim 2. Qaytaraman, minus n taqsim 2. Bu yerda n nima? N butun son. Qanaqa son? Butun son. Qaytaraman, butun son. Demak, n o'rniga 1 qo'yadigan bo'lsak, bu manfiy bo'lib qoladi, to'g'rimi? N o'rniga musbat son qo'ysangiz manfiy bo'ladi. Manfiy son qo'ysangiz musbat bo'ladi. Nimaning hisobiga? Oldida minus bo'lgan hisobiga. O'shaning uchun n o'rniga plus 1 emas, minus 1 qo'ysak, bu eng kichik qiymatga kirishadi. Eng kichik qiymatimiz x minimum teng minusda minus 1 taqsim 2 teng 1 taqsim 2, ya'ni eng kichik qiymatimiz 1 taqsim 2 degan ekan buni A variant. Ildizosiga taqsim 2 bo'la olmaydi, chunki n ildizosiga teng bo'lishi mumkin emas. 3 taqsim 4, endi 3 taqsim 4 bo'lishi uchun buni tenglasak, bu ham bo'la olmas ekan, chunki s bo'la oladi, faqat s kichkina ildiz emas, afsuski. Endi bunaqa qiymat bor, minus 2 qo'ysangiz 1 chiqadi, lekin kichkinasini so'rayapti, qarang, eng kichigi. O'shaning uchun s varianti ham eng kichkinasi emas. Endi mana b variant to'g'ri kelmaydi o'zi, chunki endi bunaqa qiymat yo'q, butun qiymat yo'q, to'g'ri qo'ysak 1 taqsim 3 chiqadigan. Tangens davri pn. Xo'sh, demak 13. Mana 13-chi misol. Tangensli. Tangensli ekan. Mana bu ifoda qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, o'shani o'zini yoza olasiz. Pilismas ko'paytirilgan aytgancha teng. Qachon tangens 1 ga teng desa, pi taqsim 4 plus pn davri pn tangens. Endi bizda agar trigonometrik tenglamalarda ikkita tenglama ketma-ket kelsa, misol uchun tangens bilan kosinus 2x ketma-ket kelyapti-ku. O'sha vaqtda birinchisini davrini tashlab ketasiz. Ya'ni mana buni davri yozilmaydi. Tangensniki. Agar ikkita tenglama ketma-ket kelsa. Endi faqat tangensniki emas, birinchi qaysi bir qiymat olinayotgan bo'lsa, mana qaysi birini qiymatini yozyapmiz? Tangens qiymatini yozyapmiz. Pi taqsim 4 pi plus pn. O'sha vaqtda davr olinmaydi. O'chirib tashlaymiz davrni. Va mana shu tenglamani davom etamiz ishlashda. Demak, hammasi pi qisqarib ketadi mana. Ildizosi 2 taqsim 4 ko'paytirilgan kosinus 2x teng 1 taqsim 4 ayrilgan 1 taqsim 2. Ya'ni mana plus 1 taqsim 2 tenglikda 10 qismiga minus 1 taqsim 2 o'tadi. Demak, ildizosi 2 taqsim 4 ko'paytirilgan kosinus 2x teng, bu ikkalasini ayirsangiz minus 1 taqsim 4 chiqadi. 4 ni bu yoqqa ko'paytirish, ildizosi 2 ni bo'lishga o'tkazsangiz kosinus 2x teng bo'ladi. Minus ildizosi 2 taqsim 2 birdaniga resultdan ham qutqarib oldim. Mana yuqoridagi tenglamamizga o'xshab qolamendi. Ya'ni 2x teng plus minus 3 pi taqsim 4 plusda 2 pn. Demak x teng ekan plus minus 3 pi taqsim 8 plusda pn. Ya'ni 2 bo'lib yuborib qarab tursa, bu javob. Bu
o'sha x'ni qanoatlantiruvchi qiymat. Yoki tenglama ildizi deb qo'ysak ham bo'ladigina. Demak, bu tenglama ildizi bo'lsa, bizda o'zi shu narsani so'rayotgan. Javobdan +-3π = +πn davriylikni topishimiz kerak. +-3π = +πn davriylik. Demak, A variantda 3π = 4, B variantda C variantda π = 4, E variantda π = 8. Qarang, B bilan D bir xilda o'xshab ko'rinadi, lekin B ni olamiz. Nega? Chunki davri πn. Agar 2πn olsangiz bu xato o'qiladi. Chunki misolimizda davri πn chiqdi, mana qarang. 2 ga bo'lgan hisobiga mana 2πn πn ga aylanib ketdi. Shuning uchun 13-chi misolga B variant. Kimda mana shu bo'yicha misol savol bor? Qaytaraman, kimda savol bor? Demak, savollar yo'q bo'lsa, navbatdagisiga o'tamiz. 14. Mana nechta qiymatda yechimga ega bo'ladi? Endi sinusda qiymatlar to'plami nima? Mana shu narsa nima yo nima oraliqda bo'lishi kerak? Minus 1 bir oraliqda bo'lishi kerak. Nima uchun desangiz, sinus faqatgina minus 1 bir oraliqda yechim bo'la oladi. Mana bu sinus x emas. Birdan kichkina. Minus 1 dan katta bo'lganda yechimga ega bo'ladi. Xuddi shunday, shunga tenglangan ifoda ham yechimga ega bo'lish uchun mana bu minus 1 bir oraliqda bo'lishi kerak. Ushbu qo'sh tengsizlikni yechib, menimcha B ni nechta butun qiymat borligini topa olasiz. Shuning uchun buni tashlab ketaman o'zingizga. Savol bo'lsa, guruhda bemalol berishingiz mumkin. 15. 15-chi misol. Demak, oraliqda o'zi vahima ko'rinishi mumkin, lekin uncha qiyin emas. π/x teng. Qachon sinus 1 ga teng? π/2 +2πn. Hammasini π ga qisqartira olamiz. Natijada 1/x teng 1/2 +2n qoladi. X topadigan bo'lsak 1/1/2 +2n degan ifoda qoldi. Va buni hozirgina soddalashtirsak x teng, ya'ni umumiy xarj bersak 2/1 +4n bo'ldi. Mana. Bu tenglamani ildizi. Bizda aytyapti 0,5 va 0,1 oraliqda nechta ildizga ega? 0,5 dan mana shu tenglamani ildizimiz x 0,1 oraliq deb olasiz. Bu oraliq x ni qabul qilish mumkin qiymatlar oralig'i. Va x ni o'rniga mana ifodani qo'yasiz. 0,5 da 5/100 yoki 1/20 qilib ko'rishni yozsangiz bo'ladi. Bir taqsim 10. Va mana shu qo'sh tengsizlikda ishlaymiz. Qo'sh tengsizlik ishlashda birinchi ma'nosini ishlab olaman. Demak, 1/20 kichik yoki teng 2/1 +4n. Mana shuni ishlab olaman birinchi. Xo'sh, ayriqcha o'tkazsam 2/b +4n, ya'ni 1+4n ayrilgan 1/20 katta yoki teng 0. Mana buni tenglikda o'ng qismiga ayriqcha o'tkazdim. Demak, umuman xarj bersak 40 minusda 1 minusda 4n / 1 plusda 4n ko'paytirilgan 20 katta yoki teng 0. 39 minus 4n / 1 plusda 4n ko'paytirilgan 20 katta yoki teng 0. Mana. Va mana shu tengsizlikda ishlaymiz. Biz hozir asl ishlanish bo'yicha ketyapmiz. Ikkinchi usul bor, endi o'rniga son qiymat qo'yish. Demak, n'imiz nimaga teng bo'lishi kerak? -1/4 ga. N'imiz nimaga teng bo'lishi kerak? 39/4 ga. Va mana shu oraliqni hisoblaymiz. 0 ni qo'ysak musbat, 39/4 dan katta 10 ni qo'ysak manfiy, kichkinasini qo'ysak, misol uchun -10 ni qo'ysak manfiy bo'ladi. Demak, bizga qaysi oraliq kerak? 0 dan katta musbat oraliq kerak. Demak, buni yechimlar to'plami -1/4 dan
39 taqsim 4 gacha. Mana. Endi ikkinchisini nechimlar to'playmiz? Ya'ni biz hozir mana buni ishladik. Mana bu tengsizlikda. Endi mana buni ishlaymiz. Bu uchun 2 taqsim 1 plus 4n. Har doim tengsizlikda proporsiya qilib ko'paytirmay, chunki makhrajni yo'qotib qo'yasiz. Tengsizlikda proporsiya qilish ozgina xato usul. U makhraj bersak, bitta yildiz yo'qoladi proporsiya qilsangiz. Oraga qo'yayotganda bitta manfiy yildizingizmi, musbat yildizingizmi, manfiy olib ketib qolishingiz yoki musbat olib ketib qolishingiz mumkin. O'sha holatda ehtiyot bo'lsangiz, qolgan holatda buni ishlash muammo emas. Menimcha buni ko'p aytganman ikkinchi guruhga. Ya'ni o'tgan oyda qatnashchilarga. Xo'sh, demak, bu ham xuddi shunday 101 taqsim 4 hamda 19 taqsim 4 oraliq 0 dan kichkina solishimiz kerak. Endi o'rniga 0 ni qo'ysak, ya'ni 101 taqsim 4 19 taqsim 4 orasida 1 0 ni qo'ysak, bu nima bo'lar ekan? Demak, 0 ni qo'yganimizda mana bu manfiy musbat bo'lib qoldi. 0 ni qo'ying. Bu yoq manfiy, bu yoq manfiy. Bizga nima oraliq kerak? Manfiy oraliqlar kerak. Demak, bu ikkita mana bu bilan bu ikkalasini birlashtiramiz. Buni yechimlar to'plami -1 taqsim 4 dan katta bo'lish kerak. Lekin 39 taqsim 4 mana bu yerda, ya'ni kichkina bo'lish kerak. Demak, umumiy holda kesishayotgan oraliq mana bu yer bo'ladi. Demak, bu tengsizlikda yechimlar n ni, ya'ni n uchun ishlayapmizki, n ning yechimlar to'plami 19 taqsim 4 dan 39 taqsim 4 oralig'idagi butun sonlar n. 19 taqsim 4 degani 3 bo'lsa 75 edi adashmasam. 4 bo'lsa 75 degani 4 bo'lsa 75 dan. Xo'sh, 39 taqsim 4 degani esa 9 bo'lsa 75 oralig'ida. Ya'ni n ning butun qiymatlari mana shu oralig'da nechta bor butun qiymat? N teng 5 6 7 8 9 10 kirmaydi. Chunki boroqqa tegishli emas. Demak, mana shuncha 5 dan 9 gacha bo'lgan yechimlar qanoatlantirar ekan. Bu n. Bo'ldi mana. N o'rniga ya'ni 5 ni, 6 ni, 7 ni, 8 ni, 9 ni qo'ysangiz, mana bu oraliqda chiqadi xingiz. Mana buning yechimi. Bizda yechimlarimiz x-ku. Mana mana shu yechimi. Endi o'rniga hozir 5 dan 9 gacha qo'ysangiz, mana bu 0.105 u 0.10 oraliqqa tegishli bo'ladi. Mana bu x javobi. Misol uchun 5 qo'yib ko'ring. 4 karra 5 20. 1 ni qo'ysangiz 21, 2 taqsim 21. Mana shu oraliqqa tegishli. 6 ni 7 dan 8 9 dan ham qo'ysangiz shu oraliqqa tegishli bo'ladi. Lekin qolgan sonni qo'ysangiz endi o'rniga, butun sonni qo'ysangiz bu oraliqqa tegishli bo'lmaydi. Demak, biz to'g'ri javobimiz nechta ildiz bor ekan? Bu oraliqda 5 ta ildiz bor ekan. Mana 1 2 3 4 5. Ya'ni A variant. Xo'sh, demak, 16. Savol bo'lsa bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. O'n oltinchi misolda kvadratga ko'taring. Mana o'zi berib qo'ygan kvadrat. O'shani kvadratga ko'tarib oling. Sinus 2x teng 1 minusda sinus 2x. Bu qayerdan kelgani endi o'ylab ko'ring. Nima uchun kvadratga ko'tarib bu narsa bo'lgan? Va mana buni minus deb yoqqa plus qilib o'tkazasiz. 2 ta sinus 2x teng 1 degan tenglama qoladi va bundan x topish siz uchun muammo emas endi. Va 0 va 2 oralig'idagi ildizlar sonini topib qo'yasiz. Xuddi yuqoridagi singari. Shuning uchun buni o'zingizga uyga topshiriq sifatida qoldirdim. O'n yetti. Tenglama kesmani nechta ildizga ega? Demak, bu quyidagi tenglamani ishlashda biz e'tibor bersangiz, har birtasini 0 ga tenglardik. Ko'paytiruvchilarga ajralgan tayyor tenglama bo'lsa.
Har tas 0 ga tenglang. 8x minus 1 teng 0. X teng 1 taqsim 8. X plus 2 teng 0. X teng minus 2. Katangeniz. Px teng 0. O'sha vaqtda agar katangiz bo'lsa, siz buni yoying. Sin cosinus taqsim sinus deb. Cosinus px taqsim sinus px teng 0. Cosinus px 0 ga tenglis. Sinus px teng emas. 0 deysiz. Cosinus px teng 0. Px qachon? Pi taqsim 2 plus pi endi. X qachon? 1 taqsim 2 plus endi. Ya'ni pi lar qisqarib ketdi. Mana uchun sinus px nima bo'lishi kerak? 0 ga teng bo'lishi kerak. Chunki makhraj 0 degani aniqlanish sohaga to'g'ri kelmaydi. Trigonometriyada aniqlanish bor. Demak, px teng bo'lishi kerak pn ga. X emas teng bo'lishi kerak. Xo'sh, pn bo'lsa n ga. Ya'ni x butun son bo'lishi kerak. Mana. X butun son bo'lmagandan keyin afsuski minus 2 yechimlar to'plamidan chiqib ketadi. Nima uchun? Chunki minus 2 ni qo'yadigan bo'lsangiz, mana x o'rniga sinus 2 pi bo'ladi. Sinus 2 pi nima? 0. 0 qayerga bo'lyapti? Makhraji bo'lyapti. O'shaning uchun butun minus 2 ni ololmaymiz. 1 taqsim 2 ola olamiz. Va mana bu tenglamada ham ba'zi bir yechimlarimiz qolib ketgan. O'shani ham olishimiz kerak. Demak, x teng. N o'rniga 0 ni qo'ysangiz, plus 1 taqsim 2 chiqadi. N o'rniga 1 ni qo'ysangiz, 3 taqsim 2 chiqadi. N o'rniga 2 qo'ysangiz, mana bu 2 oraliqdan katta bo'lib ketadi. O'shaning uchun bo'ldi. N o'rniga minus 1 qo'ysangiz, minus 1 taqsim 2 chiqadi. N o'rniga minus 2 qo'ysangiz, minus 3 taqsim 2 chiqadi. N o'rniga 3 qo'ysangiz, minus 2 oraliqdan oshib ketadi. Demak, bo'ldi. Demak, javob ildizlarimiz 1 taqsim 8, 1 taqsim 2, minus 1 taqsim 3 taqsim 3. Minus 2 taqsim 1 taqsim 2 minus 3 taqsim 2. Demak jami 5 ta bo'ldi. Ya'ni mana A variant 17-chi savolimizga. Ya'ni sharoitda 5 ta sizga ekan. Minus 2 ni olib qo'ymang, minus 2 olsangiz makhraj 0 degani. Tenglamada nechta butun yechimi bor deyapti. Demak, buni ishlab ko'rasiz. Chunki yuqoridagi o'xshagan xususiy holatdan kelsangiz bo'ladi. Shuning uchun o'zingizga buni qoldirdik. O'n to'qqiz. Tenglama neching deyapti. Agar sizda ikki xil tenglama kelsa mana sinus qavsida pi kosinus x teng 0 kelyapti, to'g'rimi? Ham qavs ichida tenglama, ham qavsdan tashqarida sinus degan bitta tenglama hisoblanadi. O'sha ko'rinishdagi tenglama kelsa, siz buni davrini tashlab ketasiz. Har doim. Ya'ni davr qayersa bo'ladi. Mana unda, ya'ni sinus deb pi kosinus x teng deysiz pn ga, to'g'rimi? Pn deyardik. Xususiy holatda pn. O'shani n-ini tashlab yuborasiz davrini, ya'ni mana va pi qoladi. Shunda bu bilan buni qisqartirib cos x teng 1. X teng qachon? 2pi endi. Mana shunday qolar ekan. 2pi endi. Bizda ikkinchi holat ya'ni pi emas, 0 ham bo'lishi mumkin. Mana bunday. Pi cosinus x teng 0. Cosinus x teng qachon? Pi taqsim 2 plus mana o'chirib tashlang. Bunday qilmang. Bunday qilsangiz yechim olinmay qoladi. Mana. Bo'ldi. Xo'sh. Mana. Pastga tushirsak bo'ldi. Sinus qavsida pi kosinus x teng 0 degan tenglama berilgan. Demak pi kosinus x teng pn deb davr yozardik, to'g'rimi? Biz davrni o'chirib tashlaymiz dedik. 0 plus pn degani bu. Ya'ni davr bu pn, 0 oldiga shunchaki yozyapmiz.
va o'sha davrda shunday o'chiramiz ikkita tenglama kelsa va nolda o'zi qoladi pi yo'q bo'lib ketadi nolga bo'lsak shunda cosinus x ni o'zini nolga tenglab qo'yamiz bu qachon x teng pi taqsim 2 filos pi endi va boyagi ildizimiz chiqqanda x teng adashmasam 2 pi n mana shu ko'rinishdagi ikkita yechim chiqqan bizda umumiylashtirish degan narsa bor trigonometrik tenglamalarda ya'ni ikkita ildizni umumiy bittasini olish bu nima degan bu qarang shunaqa holatlarda bizda birinchi ildizimiz 2 pn chiqdi ikkinchi ildizimiz pi taqsim 2 plus pn chiqdi endi shunday e'tibor qilsak variantlarda 2 pn bor pi taqsim 2 plus pn bor ya'ni mana d variant bilan s variant ikkalasi bir xil kelib qoldi bir vaqtda demak buni umumiylashtirilgani mavjud deb tushunamiz umumiylashtirgani nima bo'ladi umumiylashtirgani ketma ketlikda mana buni yozib chiqing eng oson usulini aytyapman mana eng optimal usuli 2 pn ni izidan yozib chiqamiz masalan nolni qo'ysak minus 2 ni qo'ysak minus 4 pi minus 1 ni qo'ysak minus 2 pi nolni qo'ysak 0 endi o'rniga 1 ni qo'yasak 2 pi endi o'rniga 2 ni qo'ysak 4 pi va hokazo davom etaveradi x2 uchun endi o'rniga 0 qo'ysak birinchi manfiy sonni boshlaik endi o'rniga minus 2 qo'ysak mana endi o'rniga minus 2 qo'ysak minus 3 pi taqsim 2 keyingisi minus pi taqsim 2 keyingisi 0 keyingisi plus pi taqsim 2 keyingisi 3 pi taqsim 2 mana bunda 0 bo'lolmaydi va hokazo bu ham davom etaveradi to'g'rimi buni ham yechimi mana shu tepadagi yechim mana shu endi ikkalasi uchun umumiy holatdagi javoblarni qarang misol uchun a variant a variant aytyapti o'zi bizda bildik mana bu d variant bilan s variant xatoligini chunki biz umumiylashtirilganini topyapmiz bizda shunda a variant qolyapti b variant qolyapti e variant qolyapti e variant ham xato pn o'zi umumiylashtirilgan emas ikkita variant qolyapti demak a variant tekshiradigan bo'lsangiz pi taqsim 2 n n o'rniga minus 4 ni qo'ysangiz minus 2 pi bo'lyapti n o'rniga minus 2 ni qo'ysangiz minus pi bo'lyapti n o'rniga minus 1 qo'ysangiz minus pi taqsim 2 bo'lyapti n o'rniga 0 qo'ysangiz 0 n o'rniga 1 qo'ysangiz pi taqsim 2 n o'rniga 2 qo'ysangiz pi n o'rniga 3 qo'ysangiz ya'ni mana bu n o'rniga 3 qo'ysangiz 3 pi taqsim 2 n o'rniga 4 qo'ysangiz 2 pi va hokazo mana e'tibor qilsangiz mana buni ildizlarini bu ikkita tenglamani ildizini ya'ni bu ikkita tenglamani ildizini qaysi variant takrorlayapti a variant umumiylashtirilgan ekan ya'ni a variant qaytarib takrorlanyapti o'shaning uchun a variantni olamiz aynan b variant emas a variant demak to'g'ri javobimiz mana a javobi ekan xo'sh 20 ham xuddi shunaqa usuldagi misol demak harakat qilib ko'rasiz agar mobodo chiqmay qoladigan bo'lsa yana bunga doir misollarni ko'ramiz xo'sh 21 21-chi misolda har doim kotangens yoki tangens keladigan bo'lsa siz uni ajratib oling ya'ni kosinus taqsim sinus yoki sinus taqsim kosinus qilib mana bu tarzda kosinus kotangens aytyapman hozir pi taqsim 2 qavs ichida x minus 1 teng 0 ya'ni bu surat 0 maxraj esa teng emas 0 deb qo'ysangiz bo'ldi mana buni oxirigacha ishlaysiz buni oxirigacha ishlaysiz faqat bu teng x teng emas deb boshlanadi bu esa x teng deb boshlanadi
ikkalasi ikki xil narsa chiqadi. Teng bo'lib qolish holati bo'lmaydi 21da. Xo'sh, 22-chi misol. Demak, aniqlanish soha. Xo'p, aniqlanish soha nimadan olinadi? Ildizdan, maxrajdan. Endi trigonometriyada trigonometriya tenglamadan olinadi. Demak, aniqlanish soha ildiz uchun x 0 dan katta bo'lishi kerak yoki teng. 2x 0 dan katta yoki teng yoki x kichik yoki teng 2 birdan yozib ketdim. Va sinus px teng bo'lmasligi kerak 0 ga. Buning uchun px teng bo'lmasligi kerak pn ga. Buning uchun x teng bo'lmasligi kerak n ga. Bu nima degani? Nimiz nima edi? Butun son. Demak, x imiz butun son bo'lishi mumkin emas. Agar butun son bo'ladigan bo'lsa, maxraj 0 bo'lib qoladi. Masalan, 0 qo'ydik, x to'g'riga sinus 0. 0 ga teng. 2 qo'ydik, sinus 2pi. Ya'ni sinus 2pi degan 0 ga teng. Buni yechimlari qanday bo'ladi desa, buni yechimlari 0 dan katta, 2 dan kichkina va bu oraliqdagi butun sonlar olinmaydi, ya'ni 1. Shunda javoblar to'plami 0 dan 1 gacha va 1 dan 2 gacha bo'ladi. Buni aniqlash sohasi hech qaysi kirmaydi. Sababi, agar butun son oladigan bo'lsak, maxraj 0 ga teng bo'lib qoladi. Shuning uchun mana C varianti. To'g'ri javobimiz. Savol bo'lsa, bemalol guruhda yozib qoldirishingiz mumkin. Demak, 24. Demak, 24-chi misolimizda bizga beryapti. Agar modul kelsa, har doim tenglamasida bir marta cos plus ko'chas. Esingizda bo'lsa, bir marta minus ko'chas. Mana. Esga tushyaptimi? Va bu ikkalasi qisqarib 0 teng 2 bunda yechimga ega emaslik sharti bo'lib qoladi. Bunda esa 2 ta cosinus x teng 2 ga 2 bilan qisqarsa cosinus x teng 1 ga bo'lib qoladi. Cosinus x bor sizda. Cosinus x 1 ga teng bo'lsa sinus x nechiga bo'ladi? 0 ga. Demak, o'rni o'rniga qo'yib hisoblaymiz. 2 ning cosinus x darajasi, ya'ni 1-chi darajasi plus 3 ning 0-chi darajasi. Mana qaytaraman. Bu bu yoqqa o'tdi. Mana minus 1 deb aytgancha minus 2 edi. Chunki bu yoqqa o'tgandan keyin manfiy bo'ladi. Shunda mana 0 bo'ladi. Mana 2 ning minus 1-chisi bo'ladi. Teng. 2 ning minus 1-chisi 1 taqsim 2 ga teng. Plus 3 0-chisi 1 ga teng. 1 ga 3 1 taqsim 2 ni qo'shsak, to'g'ri javobimiz 1/2. Ya'ni buni A variant chiqadi. Bu tenglama emas, bu shunchaki soddalashtirish. Deb qarasangiz ham bo'ladi. Modulli kelsa, qaytaraman. Bitta musbat bitta manfiyga ochib ishlaysiz. Xuddi modulli tenglamalar singari. 24 ham xuddi shunday modulli tenglama. Buni o'zingizga uyga topshirishda qoldiraman. Modulda sin x 3x ni bir marta plus, bir marta minus qilib ochasiz. Xo'sh, 25. Daraja kelsak aytdik, bu nima qilishdi? Daraja kelsa iloji boricha darajani pasaytiring. Pasaytirmasangiz qiynalasiz ishlashdi. Ya'ni ildizlaringiz variantga to'g'ri kelmay qoladi. O'shaning uchun iloji boricha darajasini pasaytirishlik. 26. Modulda cosinus x da bir marta musbatga, bir marta manfiyga ochsangiz, bir marta bu qiymati 1 ga teng bo'ladi, bir marta qiymati minus 1 ga teng bo'ladi. Mana ikkita tenglama qoladi, ya'ni 1 teng cosinus 2x minus 1, minus 1 teng cosinus 2x teng minus 1. Bu minus 1 bu yoqqa plus bo'lsa, cosinus 2x teng 2 bo'lib qoladi. Bunda mana yechimga ega emas, cosinus 2x hech qachon 2 bo'la olmaydi. Bunda esa cosinus 2x teng 0 bo'ladi, ya'ni minus 1 bilan minus 1 qisqarib. Bundan bemalol x ni topsangiz bo'ladi. Va o'sha pi u 2pi oraliqdagi ildizlar sonini yozib qo'ysangiz bo'ldi.
O derecede kıyın mı sormaz. O 27. Değil mi? 27. misalımız değil mi? Kuyu da içi belli. Bu ne yapı düşünmeye kılıyız? Yukarıda işlegenimizde sinüs pi x taksım 3 topu olamız. Bir ayrı şey olsa minus 1 olaydı. 2 bölü şey olsa minus 1 taksım 2. Bana hud yukarıda yetiştirmek yok şey oluyor. Fakat bunun aralığı x'teki 2 yutu aralıkta geçimlerini topuş. Gelin ben okur güçü yürük koyalım şunu. Px taksım 3 den. Minus 1'nin n plus 1'incisi kopaydırılgan. Pi taksım 6 plus pi n. Demek pi'lerde kısaltırırsak. 3'te kopaydırırsak x kep çıkar şimdi. X den. Minus 1'nin n plus 1'incisi kopaydırılgan. 1 taksim 2 plus 3n. Bizde ayet yaptı. X'imiz 2 yutu aralıktaki sonları toplam. En doğrunu 1 koyamız. 1 koyadigan bu sek. X den. Delik. En doğrunu 1 koyadigan bu sek. 3 yarım çıkadı. En doğrunu 2 koysak aşıp getirdi. Yani bu 6 buladı. 6'ya bunu koysa özü aşıp getirdi. Bunu. 3'ü doğru aldı. En doğrunu eğer 2 koyadı. Minus 1 koyadı. Olsa kemeye getirdi. 0 koyadı. Olsa 1 taksim 2 kip çıkardı. Minus'ta. Demek bunu bitti için buradayken. Uxan olsa 3 yarım. Ya ki 3 bütün 1 taksim 2. Bunu için özü kop. Fakat 2'ü doğru aldı. Bitti için bu. Yani 3 bütün 1 taksım 2 bu 3 yarımga teng. 27-nji misolga B varianti. Xo'sh, va 28-nji misol. Demak, 28-nji misolimizda bu xüsusi holatdan kelib ishlaysiz bunu. 28-chi misolda. Ya'ni 0 ga tenglangan qiymati bor. Ishlasangiz bo'ladi.